Assalomu alaykum. Assalom. Rekbooks nashriyoti kitoblardan foydalangan o'qituvchi sifatida bu nashriyoti faoliyatiga qanday baho bera olasiz? Ha, avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men ismim Rustam Sherzatov Nazarovich bo'laman. Qoraqalpog'iston Respublikasining Kuch shahrida biologiya fanidan o'qituvchi hisoblanaman. Rekbooks nashriyoti kitoblariga keladigan bo'lsak, Rekbooks nashriyoti kitoblari keyingi yillar davomida, misol uchun mana shu keyingi bir yillik davomida Rekbooks nashriyoti kitoblaridan keng miqyosda foydalandim. Oldingi yillar statistikasi bilan bog'lashtiradigan bo'lsak, oldingi yillari men testlarni o'zim tushishga majbur bo'lardim. Keyingi bir yillikda bo'ladigan bo'lsa, Rekbooks nashriyoti majburlashtirgan testlaridan keng miqyosda foydalanib keldim. Va keyingi yildagi shu o'quvchilarimizni o'zlashtirish statistikasi bo'yicha boradigan bo'lsak, ancha yuqori. Ha, demak siz o'zingiz test tuzmadingiz, Rekbooks nashriyoti testlaridan foydalandingiz. Qanaqa darajalari, qanaqa DTM standartlariga mos? DTM standartlariga juda yaqin mos. O'quvchilaringiz o'zlashtirish koeffitsiyenti demak oshdi. Ha, nechta o'quvchingiz o'qishga topshirdi bu yil? Nechtasi yaxshi natija qayd etdi? Bu yerda endi statistika bilan aytadigan bo'lsak, 24 o'quvchimiz o'qishga topshirdi. Salomat bo'ling, hamkorligingizdan xursandmiz.